Abdulla Oripov. She'rlar. Yugurik umrning daqiqalari. Muallif nomidan she'rlarni Ashurboy Bolqiyev o'qiydi. Otalar ilgida zamon bilan vaqt. Otalar sha'niga loyiq so'z demoq, tabarruk bir kitob yozish bilan teng. Ularning mehriku bamisli charoq, bag'ri ham yulduzli osmon kabi keng. Sharqona tashbihni olsam gar yodga, bir nomi buzurgu bir nomi faqir, zaminni kaftida tutib avlodga bus-butun yetkazgan otalar axir. Yuksak yuksaklarda uchgan sor lochin, nazar uzmagandek polaponidan, bardavom naslini asramoq uchun axir ota qavmi kechgan jonidan. Non degan farzandning dardli xitobi, goh uni tiriklay choqlarga tiqqan, bardoshli umrning zaqqum zardobi, sochlarda qirovdek ko'pirib chiqqan. Taxti Sulaymondan balanddir beshak, ota deb atalgan martabayu baxt, farzand bunyod bo'ldi, o'lim yo'q demak, otaning ilgida zamon bilan vaqt. Men ko'kka termulib kutmasman madad, do'st izlab har yonda kezmasman sarson, do'stu madadkor ham otadir abad. Shoni shoning erur, armoni armon. Ismaloq. Sen bahor ne'mati oddiy bir ko'kat, poyang arg'uvoniy, barging yapaloq. Quvondim men seni ko'rsam har fursat, har ko'klam men seni kutdim Ismaloq. Sen bir gul emassan nozlarga to'lib, ilhom bera olsang injiq ijodga. Men uchun sen najot elchisi bo'lib, u og'ir kunlarni tushirding yodga. Esimda oyog'i pilikday go'dak, ochlikdan qoq qurib bergan edi jon. Bir taqa arpa ham ko'zga surtgudak, janglar jarohati bitmagan hamon. Onalar chorasiz, bobolar miskin, diydaga yopishgan yenglar, etaklar. O'shanda el yurtga darmon u taskin, nasiba bo'ldingiz aziz chechaklar. Ko'rganman qishlog'im ko'chalarida ochlikdan gezarib ketganlarni men. Ko'rganman uzun qish kechalarida sizni armon bilan kutganlarni men. Bugun dasturxonda bezaksiz faqat kimdir e'zoz etar, bepisand kimdir. Sizning qadringizni bilguvchi har vaqt o'sha yo'qchilikni ko'rgan xalqimdir. Siz ravoj chuchmoma, siz quyon to'piq, yaltir bosh ko'k beda, siz tuya tovon, sho'ra o't, yer yong'oq, qoqi zamburug', sharbat bera olgan sahroyi tikon. Aziz ne'matlarim, sizga tashakkur, doimo bo'y cho'zing zamin komidan. Men sizni ko'zimga surtayin har qur, shukrona aytayin hayot nomidan. Xatolaring kerak ularga. Shundaylar bor senga lutf aylab, do'stman deya qo'lin tutarlar, lekin har zum qadaming poylab, xato qilishingni kutarlar. Xato qilsang ularga bayram, yo'qsa zahru zaqqum yutarlar. Mayli jindek zarra bo'lsa ham xato qilishingni kutarlar. Xatolaring kerak ularga, shoh novdangni darhol butarlar. Tag'in kunni ulab tunlarga xato qilishingni kutarlar. Axtarurlar hamisha illat, yetti pushting go'rin tutarlar. Faqat unma, ulg'ayma faqat, xato qilishingni kutarlar. Ular senga bir umr yo'ldosh, sodiq hamroh kabi o'tarlar. Qabring uzra eksalar ham bosh, xato qilishingni kutarlar. Abdulla Qahhor ustozning 60 yilligi munosabati bilan bir guruh adiblar Dovon osha Farg'ona vodiysiga safar qilgan edik. Bu she'r o'sha paytlari yozilgan. Yo'llar ortimizda qolar edilar, sahrolar qolardi cheksiz, betakror. Nega ular cheksiz desam dedilar, bu yerdan o'tgandi Abdulla Qahhor. Yo'llar ortimizda qolar edilar, cho'qqilar qolardi yuksak va qator. Nega ular yuksak desam dedilar, bu yerdan ham o'tdi Abdulla Qahhor. Ketmoqdaman. Yaxshi qol ey dilbarim, dilda kadar, ketmoqdaman. Ishq aro endi holim zeru zabar, ketmoqdaman. Na ishonchu, na quvonchu, na ko'ngildan ochma gap, barchasidan ushbu kun yo'qtur samar, ketmoqdaman. Men quyosh yuzlimga deb tun kechalar berdim yurak, oqibat otganda tong qondir jigar, ketmoqdaman. Necha kunlar o'tdi lekin so'rmading holimni bir, oxirida hol so'rab kelsang magar, ketmoqdaman. Kelganimda dedilarki bu yigit koni zarar, ketmagimdan oxir ayt bormi zarar, ketmoqdaman. 1968-yil. Furqat nidosi. Men vatandan ketmaganman, ayri tushganman xolos, ajragandek suv kecharda bir nafas tandin libos. Yurt u yonda, men bu yonda, o'rtada hijron seli, anga ko'prik tashlamakka baytlarim bo'ldi asos. O'ksib, o'ksib yig'ladim men, misli til bilmas go'dak, onai zor ko'kragidan ayrilib qolgan bexos. So'nmagan ishq, o'lmagan qalb bir uyum tuproq bo'lib, sarzamindan bosh ko'tardi ushbuga qabrim qiyos. Kim vatan deb yona-yona kul bo'lib bitmish magar, o't olovni mendan olsin, o't olov mendan meros. Shoiringni yod etarda o'zbegim sendan o'tinch, bir-biringga qil muruvvat, bir-biring bag'ringga bos. Noma. Biz tomonga ey nigoro ne balo bir kelmading, ko'zlarimga bo'ldi dunyo tim qaro bir kelmading. Kipriging o'q tiyg'i lashkar, shul sabab satpora dil, ustiga ustak yaraldi ming yaro bir kelmading. Menga-ku lutf aylamabsan, o'zgalar ham noumid, ahli ag'yor ham bo'libdir bas ado bir kelmading. Subhidamda uchdi ohim Kavkabistonga qadar, keldi-yu tubsiz falaklardan sado bir kelmading. Sen nazar solgan chechaklardan ari bol emsagar, aylar erdim ko'zga gardun, aylar erdim ko'zga gardin to'tiyo bir kelmading. Bog'larimda sava xomush, qumrilar ham gungulol, guftugoni o'rgaturga sen go'yo bir kelmading. Bag'ri toshsan xasta aylab, ham yiroq ketding nechun? Tibda derlar gohi dardga tosh davo bir kelmading. Senga turfa she'r bitibman, yo'l qarar Abdullaman, yaxshiyamki noma bordir ishq aro bir kelmading. El qo'llasa, el qo'llasa azizim omon bo'lsak ajabmas, qo'llamasa rang ro'yi somon bo'lsak ajabmas. Elni bizdan qizg'anib so'z aytguvchi zotlar bor, ular uchun bir umr yomon bo'lsak ajabmas. Yoshlik jurnali 1987-yil sentyabr oyi soni. Siz O'zbekiston xalq shoiri va qahramoni Abdulla Oripov she'rlaridan tingladingiz. She'rlarni Ashurboy Bolqiyev o'qidi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 2026-yil 9-iyul.